bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vassalotu vassalamu ala rasulina muhammad va ala alah vaiassalomu alaykumhi t va ala barakatuh imom bo'lib xizmat qilib turganimizda bir mayitni yuvgani ishtirok etdik shunda yuvayotgan odam mayitni og'izlari ishib ya deb qo'liga latabaylab bundoq tiquvdi oxirgi tishlagan noni chiqdi ko'rib man aytdimki qarang shu rizq emas ekan tugagan ekan shu yerga kelganda tugagandi rizqi shu yutilmadi agar olloh nasib qilmasa bir qultum suv o'tmaydi ekan agar rizqi tugagan bo'lsa shuning uchun olloh berganidan ortig'ini ololmaymiz harakatimizni qilaylik albatta rizq topishlikka harakat qilish kerak ya'ni hayotimizni yani o'tkazishlikka alloh taolo buni barakasini berishligini allohdan so'rab borishimiz kerak chunki payg'ambarimiz alayhisalotu vasalam ya'ni insonni rizqi uni o'limi quvlagandek orqasidan quvlab yuradi o'zi aslida deyaptilar o'limdan qochib qutul olmaymizu qayerga borsak ham quvlab boradi oxiri rizqimiz ham asli shunaqa ekan rizqimiz albatta orqamizdan quvlab yurar ekan uni olmay iloji yo'q azizlar hammasi rizq o'sha kasal bo'lishimiz ham rizq o'zi bu ham taqdirda yozilgan hamma narsa shuning uchun undan qochilib qutulib bo'lmaydi lekin biz kasbkor qilib harakatimizni qilib boraveramiz halol kasb qilamiz mehnat qilamiz ana uni barakasini bersin rizq bu o'zgarmas rizq hech qachon o'zgarmaydi belgilangan adat o'zgarmaydi azizlar uni barakasi bor shuning uchun duo qilganda ham kattalarimiz eskitdan duo qilganda alloh rizqingga baraka bersin deydi modomki rizq o'lchovi olloh tomonidan belgilangan ekan unda nega rizqqa duo qilamiz desa mana shu javob rizqni o'ziga emas rizqni barakasini ko'paytirishni so'raymiz shunday insonlar borki o'n so'm topadigan bo'lsa ming so'm topadigandan yaxshiroq yashaydi nima uchun chunki u olloh o'shani o'n so'miga baraka bergan o'zimiz mana kattalar o'tiribdi otalarimizni o'tganlarini olloh rahmat qilsin hayotlarini umrini bersin bitta otamiz xizmat qilib o'nta bolani boqqan o'sha bitta oylik olgan bir paytlar yoshligimizda hammamizni o'qitib joylab yana o'qishlarimizni o'qib oku, kiyimimizni ham qilishga yetgan lekin o'sha o'nta odam teng harakat qilib bugun bitta otamiz qilgan ishni qila olmayapmiz chunki uni pulida baraka bor u ota ollohdan shuni so'rab chiqqan ollohim mana bu bolalarimni rizqini manga bog'lab qo'ygansan mana sabab chiqsam baraka ber deb duo qilgan unda baraka bor shuning uchun rizqni barakasini allohdan so'rash kerak u adadiga qarab emas milliardlab pul bilan o'lchanmaydi bu azizlar puli ko'p bo'lib ketgan odam baxtlik degani emas shunaqa milliarderlar bor dunyodagi eng baxtsiz odam lekin shunaqa faqir kimsalar bor dunyodagi eng baxtli odam nima uchun chunki rizqga qanoati bor agar biz mana shu rizqga qanoatni qilib shukurga o'tib harakatimizni qilib mehnatimizni qilib boraversak alloh taolo bizning hamma qilayotgan ishimizga o'zi baraka beradi inshaalloh